Assalomu alaykum, O'zbekiston ahli. Do'stlar, qaranglar, hozir Xorazmlik onaxonimiz bilan Madina shahrida ko'rishib qoldik. Ilohim, ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Shu uyingdan chiqqandan beri kuzatib, подписка bosib berdim. Rahmat. Do'stlar, qaranglar, Qashqadaryoliklar ko'rdim. Endi Xorazm. Necha kishi keldilar bu yerga? 350 odam keldi. 350? Samolyotda var. Voy, mashalloh, do'stlar, qaranglar, o'zbeklar ko'p ekan bu yerda. Mashalloh, xursand bo'ldim. Lekin ikkita viloyatni odamlarini ko'rdim, lekin hali o'zimni viloyatimdagi namanganliklarni ko'rmadim. Inshaalloh, ko'rishib qolamiz. Video qilib qo'yib turaman. Istoriyaga tinmasdan kim bilan ko'rishsam, qaysi o'zbeklar bilan ko'rishsam, videosini qo'yib turaman. Istoriyani kuzatib turinglar. Yaxshi joylar, вообще. Zo'r. Etlarim boshqacha bo'lib ketyapti, ishonasizmi? Hamma kelish nasib etsin. Shu Allohimni baytini nasib qilsin. Endi bu yog'i Ka'batulloh, Allohning uyi tarafga qarab yo'l olaman.